Amerika Qo'shma Shtatlarining birinchi qora tanli prezidenti Barak Obamani hech kim bunday holda ko'rgan emas. U juda bolajon prezident bo'lib chiqdi, deya yozadi New York Times. Barak Obama 1961-yil 4-avgustda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Gavayi shtatining Ganalulu shahrida tavallud topgan. 2009-yilda Nobel mukofoti laureati bo'lgan. Prezidentlikka saylanishdan oldin Illinois shtatining senatori lavozimida faoliyat olib borgan. Obama New York Times'ga bergan intervyusida shunday degan: "Chaqaloqlar va yosh bolalar bilan davlat arboblariga nisbatan juda tez chiqishaman. Negaki ularda aldash va ikkiyuzlamachilik yo'q. Ularning qalbi juda beg'ubordir. Bu so'zlarning isbotini esa ko'rib turibsiz. Yilda 2 marta Barak Obama Oq uyda chaqaloqlar va bolajonlar uchun kabul uyushtiradi. Undan keyin esa ularga quvonch ulashish maqsadida har xil kunglochar shoular uyushtiradi. Bosh rolni esa uning o'zi ijro etadi. Aytishlariga qaraganda Barak Obama ertak aytishga juda ustamish.